Salom do'stlar. Vegeta kanaliga xush kelibsiz. Bugungi videomizda men sizlarga qanday qilib Instagram akkauntimizga 1 soat ichida 10.000 tagacha podpischi qo'yishda bo'ladigan usulni o'rgataman. Ya'ni nakrutka qilishni. Men o'zim bir marta emas, ko'p martali bu usulni sinab ko'rganman va 100% ishonchli. Bugun ham yana bir marta sizlarga sinab ko'rsataman. Men o'zim do'stlarimni Instagramiga 1000 ta podpischilarni qo'shib berganman. Aynan bugun sizlarga ko'rsatadigan usul orqali. Bu usulni o'rganib bemalol pul ham ishlashingiz mumkin. Bu haqida video oxirida tushuntiraman. Shuning uchun videoni oxirgacha ko'ring. Tayyor bo'lsangiz, boshladik. Nakrutka qilishimiz uchun bizga bigsmm.ru sayti kerak bo'ladi. Saytga kirganimizda registratsiyani ko'rishimiz mumkin. Saytdan umuman foydalanish uchun ro'yxatdan o'tish shart emas. Shunchaki usulgiga bossak, bu yerdan usulgi Instagram, VKontakte, YouTube, Telegram va shunga o'xshagan ijtimoiy tarmoqlarni ko'rishimiz mumkin. Biz Instagramni tanlaymiz. Saytda asosan xizmatlari pullik va bu yerda bitta bepul tarif ham mavjud. Buni keyinroq ko'rib o'tamiz. Biz hozir podpischikka kiramiz. Va bu yerda ko'rishimiz mumkin, har xil narx yozilgan, ya'ni tariflari bu. Misol uchun 1000 ta podpischik 120 rublga, 1000 ta podpischik 150 rublga va har xil narxda shu narxiga qarab sifat ham shuncha yuqori bo'ladi. Bu yerda eng qimmati 195 rubl ekan 1000 ta podpischikka, eng arzon esa 130 rubl ekan. Hozir biz mana shu eng arzonini sinab ko'ramiz. Hozir zakazatga bosamiz. Va mana bu yerdan bizga nechta podpischi kerakligini belgilashimiz mumkin. Eng ko'pi 50 ming ta ekan va mana bu yerdan o'zimiz ham yozishimiz mumkin nechtaligini. Hozir sizlar bilan eng kam podpischi, ya'ni 50 ta podpischi zakaz qilib ko'ramiz. 50 ta podpischi 6,5 rubl berar ekan va biz mana bu yerdan silkani qo'yishimiz kerak, akkauntimizning silkasini. Mana qo'ydim. Hozir menda 3955 ta podpischik bor, ko'rishingiz mumkin. Va dabavit va korzinuga bosamiz. Bu yerdan va korzinuga kiramiz. Mana ko'rishingiz mumkin, bu yerda hali pul to'lanmagan. Biz pastroqqa tushamiz va mana bu yerdan birorta elektron kashlogimizni tanlab to'lov qilishimiz mumkin. Hozir o'zi Kiwi kashlogda turibdi. Men ham shu Kiwi kashlog orqali to'layman. Va mana bu yerda o'zimizning ismimizni yozamiz. Mana yozdim. Bu yerga esa emailimizni yozamiz. Endi esa aplatitga bosamiz. Pulini to'ladim do'stlar. Endi esa video oxirida natijani ko'ramiz. Hozir esa sizlar bilan bepul tarifni ham ko'rsataman. Uslugiga kirib, uslugi Instagramni tanlaymiz va besplatni uslugaga kiramiz. Mana bu yerda ko'rishimiz mumkin besplatni prosmotr aksiya. Ya'ni biz Instagramdagi videomizga bepul prosmotr yig'ishimiz mumkin ushbu sayt orqali va zakazatga bosib, mana bu yerga o'zimizni Instagramdagi videomizni silkasini qoldiramiz va mana bu yerdan prosmotr sonini belgilashimiz mumkin. Eng ko'pi 200 ta ekan. Mana ko'rishingiz mumkin 0 rubl deb turibdi. Mana bu yerga silkani qo'yib, dabavit va korzinuga bossak agar bizga avtomatik 200 ta prosmotr zakaz bo'ladi. Mana do'stlar, oradan bir necha daqiqa o'tdi va podpischilar soni 4000 tadan oshdi. Minus tarafini aytadigan bo'lsam, podpischilar aktivatsiya ham qiladi, o'rtacha 10%. Video boshida aytganimdek, bu usul orqali pul ishlashingiz ham mumkin. Bu uchun siz do'stlaringizga, tanishlaringizga pul evaziga xohlagancha podpischik qo'shib beraman deysiz va pulini kelishasiz. Yoki o'zingiz kanalingizda ham ushbu xizmatni reklama qilib klient topishingiz mumkin. Kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring do'stlar. Men esa sizlar bilan xayrlashaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha.